از من همزه ده اینگلی اینو ده بگلنه خلیش لی ایه آی بیده آمونه چلاره آی بیگ آی بیگ ارگینه نه ده نمه دیشه نبول مستن گپر وارده سیز نمه دیسته سیز نمه دیسته چی خوید سیز نمه دیسته مست بگلنه چی چه کنه دیشه آمونه چلاره نمه گل Abi. Ha. Buramında anda kolam siz bilen. Okesin. Kesin okesin. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Rahmet. Bang bang. With the wish is about bang bang. Ha, filmdeki taassurotlaringiz. Judayam ta'sirli. Gap tugadimi? Burnim katta bo'lib chiqmadimi? Yo'q. Katta qabat olingiz. Siz kunda 23 tabada. Siz endi mana shu 23 reklama qilib ketmasiz bo'ldi, faqat. Bu yerda backstage deyapman. Och qoldim. Och, och. Qarang, och filmdan taassurotlaringiz. Bu yo kishi och qoldim deyaptilar. Qaysi film? Film olinyaptimi? Like Netflix'ga snarim. Sitora meni toylab ketdi. E qanday? Toylab ketding meni. Assalomu alaykum. Mahmuningizni duoning mahmuningizni. Unutvormang. E, uylandim deb unutvormang jo'ralarni choyxonaga yog'li palov to'ladim. Voy bizga olma. Telefon olaman. Taroz ismi. Lekin qomatdi. Ne so'rayapsiz? Gaplashib o'tirishimiz kerak. Voy, kinoga ta'sirati bo'lmadi, lekin bugungi to'yga ta'sirati gap yo'q. Nastroyingiz? Bu o'zi eron tasiri to'g'ri. Voy, вообще zo'r. Mazaq qilyapman, to'g'ri. Haqiqat komediya, mazaq bo'lyapti. Eski davr qaytdimi? Da. Xudo xolasi. Sizda-chi? Voy, juda ham pozitiv, pozitiv. Ha, gapga yo'q ekan-da. Taassurotlaringiz qanaqa filmdan? Taassurotlarimcha juda ham qiziqarli narsa. Rahmat. Yerimni hayolni bizdi. Hayolamiz bo'lsin. Bizga shunaqa gaplar, ha, xudo xolasa. Bundan ham zo'r bomberuvni yengiliklar bor edi akajonlarim. Yutib qolmasdan bizni kuzatib boramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz videomiz o'zini xoyis ketdi. Inshaalloh bu videoni, ya'ni bu kinoni tez kunlarda sizga taqdim qilamiz. Muhammad mana hozir hammani chaqirib yuribdilar. Tez kunda mening to'yim 23 TV kanal tomosha qilishingiz mumkin va tez kunda yangi proyektlar original bo'lib qo'yib bilan tomosha qilasizlar. Xudo xolasi. Sog' bo'linglar, sizlarni yaxshi ko'raman. Roza, gidamiz-a?